Agarda odamni dushmani bo'lsa, o'sha dushmanni kechirish kerakmi yoki yo'qmi? Albatta yo'q. Bu dushmanni faqatgina Xudo kechirish kerak. Bizni vazifamiz esa dushmanlarimizni va Xudoni uchrashuvlarini tashkillashtirib berish. Al Capone asli italiyalik bo'lgan amerikalik eng mashhur gangsterlardan biri. Qadrli do'stlar, biz hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida, Illinois shtatida, Chicago shahridamiz. Bu yer Al Capone'ni, o'sha gangsterni, juda mashhur bo'lgan gangsterni ona yurti deb hisoblanadi. O'zi Al Capone New Yorkda, Bruklinda tug'ilgan, lekin eng asosiy faoliyati aynan mana shu yerda Chicagoda bo'lgan. Endi Al Capone to'g'risida men ozginchani gapiraman, lekin sal turib. Hozirda esa Chicagoning eng chiroyli skulpturalaridan biri bu Chicago Flamingoni ko'rsatmoqchiman. Marhamat, mana shu skulpturaga yaxshiroq e'tibor beringlar. Ushbu Chicago Flamingo 1974-yilda Alexander Calder degan juda ham bir mashhur arxitektor tomonidan qurilgan. Alexander Calder bundan oldin ko'plab noan'anaviy binolar, konstruksiyalar va o'yinchoqlarni yaratgan inson, juda bir talantli inson bo'lgan. Ushbu inson nima uchun bu konstruksiyani qizil rangda tanlagan? Chunki uni maqsadi odamlar ko'proq san'atga, ayniqsa abstrakt san'atga e'tibor berishlarini xohlardi. Chunki atroflarni qarang, qanaqangi qora ofis binolar. Mana shularning ichida juda ham katta kontrast orqali mana shu flamingoni ko'rsa bo'ladi. O'zi Alexander Calder abstrakt haykaltaroshlik degan yo'nalishni, o'sha san'atdagi yo'nalishni asoschisi deb hisoblanadi. Aynan mana shu haykaldan keyin. Ushbu haykalning og'irligi 50 tonna, balandligi 16 metr. Eng qizig'i narxi $250,000. Kelinglar mana shu san'atni qo'llarimiz bilan ushlab ko'ramiz. Bu qizil po'lat, stal. Ushbu materialni Alexander Calder Parijdan keltirgan. Nima uchun Parijdan? Chunki o'sha paytda ham, hozir ham bilasizlar, Eiffel minorasi juda ham mashhur edi. Eiffel minorasi to'g'risidagi alohida men sizlarga tayyorlagan videoni Fransiyadan, Parijdan mana shu meni kanalimda ko'rishingiz mumkin, bundan oldingi videolarda. Ya'ni mana shu qizil po'latni bu yerga olib keltirgan va o'sha paytda 1973-yilda Chicago san'at institutida mana shu o'zini proyektini demak taqdim qilgan holda o'sha paytda ko'plab boshqa arxitektorlar ham ko'rishgan, o'rganishgan, hayron qolishgan, chunki bu nima degani abstraksionizm. Bu narsani har bir inson qaraganda o'zini fikrini demak mana shu qurilgan yoki ko'rilgan bino to'g'risida yoki rasm to'g'risida o'zini qanaqadir fikriga ega bo'lish kerak. Kimdir bir narsani ko'radi, boshqa odam boshqa narsani ko'radi. Masalan, bu mana flamingo deymiz, lekin buni ikkinchi nomi bor. So'lib borayotgan tulpan. Kimdir aynan so'lib borayotgan tulpanni mana shu yerda ko'rishi mumkin. Bilasizlarki, Amerikada ko'plab aynan mana shunaqangi ko'chadagi bo'lgan san'atga, mana shunaqangi chiroyli binolarni ko'proq davlat qurmaydi. Bularni ko'proq aynan tadbirkorlar, xususiy tadbirkorlar qurishadi. Lekin aynan mana shu Chicago Flamingo eng qiziqarli tomoni shundaki, davlat bunga shunaqa bir qiziqish katta bo'lganki, aynan Alexander Calder mana shuni proyektini taqdim qilganda eng birinchi skulptura, mana shu davlat byudjetidan protsent ajratilgan skulptura aynan shu bo'lgan. Aynan Amerika Qo'shma Shtatlarining demak hukumatı mana shu demak skulpturani qurilishini juda ham xohlashgan va mana shunga alohida pul ajratishgan va shundan keyin boshqa skulpturalarga ham mana shu pullarni ajratishni boshlashgan. Men aytmoqchimanki, Alexander Calder mana shu skulpturani qurgan paytda nafaqatgina odamlarga qanaqadir bir yorug'lik, san'atga qanaqadir bir qiziqish, balkim o'sha davlat nuqtai nazaridan san'atni qo'llab-quvvatlash degan g'oyani singdirgan va menimcha bu g'oya juda ham katta muvaffaqiyatga ega bo'lgan. Endi
Al Capone to'g'risida. Endi biz Al Caponeni ona yurtidamizku. Nima uchun biz u to'g'risida gaplashmaymiz? Bu yerda sal uzoqrog'ida u yoqqa borsangiz, u yerda demak Al Caponeni o'tirgan restoran, kafelari, barlari, bu yerda har bir qadam aynan Al Caponeni demak yurgan izlarini bemalol ko'rsatishi mumkin. 1920-yilda Amerikada qo'rqinchli bir qonun chiqadi. Odamlarga bu quruq qonun, ya'ni suxoy zakon. O'sha qonunga ko'ra umuman alkogol ichimliklari to'liqdan to'liq zapret bo'lgan, mumkin emas bo'lgan. Ularni sotish, lekin Al Capone bu yo'llarini topgan va uni bahonasi u aytganki, men tadbirkorman. Mani biznesim bu faqatgina mebel, demak olib sotish va mebel yaratish. Lekin o'sha mebellar orqasidan aynan noqonuniy bo'lgan alkogol ichimliklar, qo'shmachilik, игрный biznes deyiladi. Ya'ni mana bu demak noqonuniy o'sha azart o'yinlar bilan bog'liq bo'lgan joylarni yaratish, kontrabanda, mana shunaqangi jinoyatchilar bilan Al Capone shug'ullangan. Endi Al Caponega nafaqatgina aynan o'sha quruq qonun yordam bergan, ya'ni suxoy zakon, balkim Amerikada bo'lgan buyuk depressiya, bilasizlar, bu 30-yillarda eng qo'rqinchlik bir shunaqa bir krizis bo'lgan va o'sha krizisda, jahon krizisida Amerika, Kanada, Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya kabi davlatlar demak juda ham katta usherb ko'rishgan, chunki aynan o'sha natijasida qashshoqlik paydo bo'lgan va o'shani natijasida mana shu yerda Amerikada demak ko'plab odamlar demak ishsiz qolgan va gangsterlar demak mana shu yerlarni, ayniqsa Chikagoni butun nazoratiga olishgan. Endi Al Caponening albatta yomon tomonlari juda ham ko'p bo'lgan, chunki u jinoyatchi bo'lgan, lekin yaxshi tomonlari ham juda ham ko'p bo'lgan. Sababi Al Capone eng birinchi bo'lib Chikagoda bepul stalovalar yaratgan. Ya'ni ishsiz qolgan odamlar uchun bepul stalovalar, ular kelib bemalol u yerda bepul ovqatlanib ketishsa bo'lardi va shunga o'xshagan albatta uni donation deyiladi. Ya'ni shunaqa bir благотворительность bilan u shug'ullangan. Shunga o'rtoqlar, agarda mana shu yerda Chikagoda biz birinchi marta emasmiz. O'tgan safar bu yerda bo'lgan paytimda sizlarga Один дома kinosi qayerda olingan bo'lsa, o'sha uyni ko'rsatgandim sizlarga. Bu rayonning nomi Vinetka. Eng qimmatbaho uylardan biri. O'sha paytda $2,5 million edi. O'sha uyda ham narxi. Demak, o'sha Makalisterlar xonadon to'g'risidagi sizlarga videoni tayyorlagandim. Agarda ko'rmagan bo'lsanglar, iltimos bundan oldingi videolarda ko'rsanglar va silkada ham men o'sha videoga bo'lgan demak shunda ma'lumotni qoldiraman va aynan Illinois to'g'risida, aynan Chicago to'g'risida, aeroport to'g'risida ham video qilgandim. Bu o'sha Makalisterlar butun oilasi yugurib ketib, o'sha har safar kech qolishardi-ku. Aynan o'sha to'g'risidagi videoni ham agar ko'rmagan bo'lsanglar, iltimos bundan oldingi videolarda bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Va umuman Chicagoda, Illinoisda Barack Obamani, bilasizlar, bu Amerika Qo'shma Shtatlarining 44-prezidentini ham ona yurtida hisoblanadi. Mana shu yerda yana qanaqangi videoroliklarni ko'rmoqchisizlar, bemalol o'zingizlarning taklifinglarni aynan sharhlarda, mana shu videoga sharhlarda qoldirishingiz mumkin. Va men esa hozir mana shu videoni o'chirib qo'ygandan keyin mana shu Flamingo, Chicago Flamingo, ya'ni abstraksionizmni eng mashhur bo'lgan skulpturalardan biri bo'lganini maza qilib tomosha qilib, mana shu skulpturadan qanaqadir bir ilhom olaman. Aytishadi-yu, Ilhom Petrovich yoki G'ayrat Ivanovich. Вот, ya'ni ilhom va g'ayrat olgan holda mana shu skulpturaga maza qilib tomosha qilaman. Shuning uchun o'rtoqlar, Chikagoda aynan mana shu chiroyli binolarni ko'rib turibsizlar. Bilasizlarki, bu Manhattanda, ya'ni Nyu-Yorkda eng asosiy o'sha mana shu osmon o'par binolarni ona yurti deb hisoblanadi. Ya'ni 20-30-yillarda aynan o'sha yerda mana shu binolar qurilishi boshlangan. Bularni juda ham yaxshi bilasizlar. Eng birinchilardan biri bu Empire State Building, Chrysler Building, Trump Tower ham, demak ko'plab binolar o'sha yerda qurilgan va nima uchun? Mana shunaqangi baland binolar qurilgan o'sha 20-30-yillarda Amerikada. Chunki odamlarni joylashtirish kerak edi qayerdadir. Ularga yashash uchun joylar yaratish kerak edi. Maqsad shundan iborat edi. Keyin esa bu modaga kirib ketgan va shunaqangi bir baland binolar nafaqatgina Nyu-Yorkda, Manhattanda, balkim bu yerda Illinois shtatida, Chicagoda ham juda ham ko'p. Shunga
Qadrli do'stlar, agarda mana shu videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, demak iltimos o'z laykinglarni qoldirsa degan umiddaman. Dislayklar bilan adashtirib